200 minglik ko'ylaklar Ira Fashion оптом do'konida atiga 350 mingdan. Qizlarjonlar, endi navbat mayda горошка printli ko'ylagimizga. Bu fason ham juda ham chiroyli qilib ishlangan. Qizlarjonlar, etaklari shunaqa kenggina qo'sh etak, ikkita yonida рабочий карман lari bor. Oldilari замочка da, qizlarjonlar, bular ham рабочий, ustilarida esa chiroyli bo'lgan shunaqa asl gipyurlari ham bor. Sifati o'ta go'zal, matosi итальянский batist. Hozirgi havoga maza qilib kiyib yursanglar bo'ladi. Yuvsanglar umuman kirishib ketmaydi. Bo'yi uzun qizlar ham bemalol kiysanglar bo'ladi. Keyingi fasonini ko'ramiz. Bu fasonimiz ham o'ta go'zal, qizlarjonlar, har bir ayollarimizga, har bir qizlarimizga juda ham chiroyli turadi. Oldilari рабочий tugmachada, oldilarida hamda yeng qismlarida juda ham chiroyli bo'lgan кружева lari bor. Qizlarjonlar, qaranglar, etaklari shunaqa kenggina, yonlarida рабочий карман lari ham bor. Размер larini aytaman, размер lari большой мерка размер da 48 dan 64 gacha qizlar. Hozirgi havoga maza qilib xohlasanglar bunisini, xohlasanglar bu fasonni xarid qilsanglar bo'ladi. Narxlarini aytdim, 350 mingdan. Оптом chilar, sizlar bilan 100%, yana boshqa narxlar bilan kelishamiz. Har doimgidek доставка larimiz ishlayapti. Bemalol Ira Fashion оптом do'konimizga kelib, kiyib ko'rib, xarid qilib olib ketsanglar ham bo'ladi.